Ya, assalomu alaykum, chorva muxlislari. Bu safar qo'chqar ishqibozlari. Qo'chqarlar videoga olamiz. Hafta kuniga payshanba, 5-fevral 2026-yil biz Namangan viloyati Pop tumanidagi G'urimsaroy chorva bozoriga keldik. Hozir mana shu bozordan qo'chqorlar narxini so'rab bilamiz. Aka, bu qo'chqorlar оптом iga so'ralganda necha pul narx aytasiz? 6 million. 6 milliondan. Birorta sotdingizmi? Masalan, sotganingizni qanchaga sotganingizni aytsangiz, shunga qarab mo'ljal. Sotganimiz yo'qda, 5,5 dan so'rab turibdi aka. 5,5 dan bir joyda so'rab turibdi. Agar mabodo kimdir tanlab olaman eng zo'rini desa, qanchadan olib ketaversin? Tanlab olishga kelishamiz, telefon qilib. Bo'ldi. Bir joyga olaman deganga jicha bicha qo'shsa berib yuboramiz. 5,5 ga jicha picha qo'shsa berib yuborasiz. Agar men bitta olaman, lekin 6 million beraman desachi? Berib yuboramiz aka. Berib yuboraverasiz. Hammasini Bo'ldi. narxini ham beramiz 5,5 dan. 5,5 dan a? Oluvchi bo'lsa. Ha, Ayting, bo'ldi. kelaversin. Bulari qani, kimdan? Sizdan bular ham? Bular bizdan. Bular ham sizdan. Bular nechi puldan? Bu oltitasini 4,5 milliondan qilyapti. Narigi chekkadan sanaganda oltitasini 4,5 milliondan qilyapti. Yaxshi. Nomer qoldiring bo'lmasa. 99lik 99lik 978 13 99. 978 13 99 a? 4,5 milliondan so'rayapti aka. Salomat bo'ling, aka. Olaman deganga berib yuboramiz. Qo'chqorlar. Qo'chqorchalar ko'rsataylikchi. Kimdan bu? Sizdanmi, aka? Ship. Sizdan? Ya, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Charchamasdan sog' salomat. Mana shu bolalar raso o'ynab. Ya, razo olamanda hozir mana kechasi bilan tayyorgarlik ko'rdim, mana shular olaman deb. Qo'chqor. Qo'chqorlar. Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Qanchadan bular? Hammasi bir yergami? Bir yerga. 43 ta. Hammasi bir yerga 4 million 300 ming so'mdan narx aytilyapti mana. Bir savdo qildimi? Qancha bo'ldi savdosi masalan? Sir bo'lma. Qanchadan bermay turibsiz? Kecha bitta ikkita olganga 4,5 berganim yo'q. Ha, bitta ikkita tanlaganlarga 4,5 dan berganingiz yo'q. Оптом bo'lsa Aha. Nomer qoldirasizmi? Ayting. 94lik 94lik 214 214 80 Aha. 60. 214 80 60. Manzil To'raqo'rg'on, Namangan tuman Tepaqo'rg'on qishlog'i. Tepaqo'rg'on. Namangan tuman Tepaqo'rg'on qishlog'i ekan. Mana ko'ringlar. Mana. Ko'rib, gaplashib, kelishib olaverasizlar, telefonlashib. Salomat bo'ling. Aka, hormang. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Tuzukmisiz? Nechi puldan? Bu soliq aka, bu Sovliq, bo'g'oz sovliq. 4 qo'y. 4 qo'y. Nechi pul shunisi? 5,5 aka, ozgina. 5,5. Aha. Qolganlarini ham aytavering bitta bitta. Qo'chqorlar qanchadan? 39 dan qilishyapti aka. 39 dan bermay turibsiz hozir. 42 dan bo'lsa доставка si Toshkentgacha. Voh, agar 42 dan bo'lsa доставка si Toshkentgacha 4 million 200 dan agar mana shu akamizga. Narigi tomondan ham ko'ryapti. Bo'ldi. Aka, siz qayerdan? Popdan. Mana aka, onani ham ko'rsatadi. 5,5 Mana dan aka, qo'chqorni zo'rlari. Bular 5,5 dan ekan. Ichidan kami ham bor. Сразу tortib yuborsa ham bo'laveradi bular. Ha, сразу ham so'yilaveradi. Ha. 5 dan yetkazilaveradi aka. Toshkentgacha доставка bor ekan. Nomerni aytib yuboring. 99lik 99lik 513 513 83 ha, 83 86 513 83 86. Manzil qayerda? Manzil To'raqo'rg'on, To'raqo'rg'on, Shahand qishlog'i. Shahand qishlog'idan ekan akamiz. Shahand sanatoriya deb yozilsa kelaveradi. Ha, lokatsiya agar Shahand sanatoriya deb yozilib borilsa, chiqib kelaverar ekan. Salomat bo'ling. Ha. Bu qo'chqorlar kimdan ekan? Bu aka siznikini ham ko'rsatib qo'yaylik endi. Bir kelganda. Yo, shart emasmi? Ha, ba bilan hozirgi nomer o? Ha, bo'ldi. Bular qanchadan ekan? Nechi puldan ekan? Ha. Bunisi 5 million aka. Bunisi 5 million. Yaxshi aytildi-ku. Ha? Yaxshi aytildi-ku. Bularichi, mana kichikroqlari. 44 dan beramiz aka. 44 dan. Yerini ham beramiz. Zo'r narx aytilyapti mana shularga hozir. 44 dan. Baxt nomerini aytaverasizmi? Ayting. 214 214 80 60. 80 60 haligi nomer, aloqaga chiqaverasizlar. Manzil o'sha Namangan tuman. Va bu bitta ko'raylikchi buni. Qo'chqor. Qanchaga sotildi? Hali sotilmadi. Savdo bo'lyapti. Qancha bo'lyapti? Voy xola. Rangi xola. Xola. Sizni aldab olmaydi. Qancha bo'lyapti? 47. 47 ga savdosi bo'lyapti ekan. Nima deysiz? Xo'p. Biz narigi tomonga o'tamiz. Aka, savdo bo'ldimi bunga? Qancha bo'ldi? 6,5 millionga berilmay turibdi. Yaxshi, qo'z ekan. Ko'p, ena bolaga savdo bo'ldimi? Qancha bo'ldi? 4 million 200. Bolasi qo'chqormi? Bolasi qo'chqor 4 million 200 bo'pti. Bunisi-chi? Bu bo'g'oz. 4,5 bo'ldi savdosi. Yaxshimisizlar? Gapirib. Qaysi birining savdosi bo'lyapti? Ikkovini ham bolasi qo'chqor. Ikkovini ham bolasi qo'chqor. Qani kelingchi, bitta qo'yib mana shuni. 55 ga bermayapmiz. Aha. Tishi 4 ta ikkalasi ham. Xo'p, ikkalasi ham tishi 4 ta, ikkalasini ham bolasi qo'chqor. Buni 55 ga berilmayapti. 52 qilyapti. Buni 52 qilinyapti, berilmay turibdi ekan. Nomer qoldiraveramizmi? Ayting. 50lik. 50lik. 107 107 57 57 99. 99. Manzil Pop tumani, Chinor MF. Aloqaga chiqaverasizlar. Chorva Plus. Salomat bo'linglar. Ana ena bolalarni ham ko'rsatib ketaveramiz. Akalar, hormanglar. Bu qaysi birini savdosi bo'ldi? Ikkalasini savdo qilyapti. Qanchadan qilinyapti? 6 million 200 dan. Bolasi kattagina ekan. Qaysi biri, ikkalasi ham qo'chqormi deyman, a? Ikkalasi ham qo'chqor. 6 million 200 dan berilmay turibdi ekan. Ya, Mo'rtali, yaxshimisan? Bular bo'g'oz, bolasi bor ekan-a? Qaysi biri bo'g'oz? Bo'g'oz. Bularga sal bunday yem-pem berib turgin-da. Ha? Xayrillaniki. Qancha savdosi qildi bu o'zingnikini? 5 million. Bolasi qo'chqor, a? Sovliq. Bolasi sovliq 5 millionga berilmay turibdi ekan. Narxlar shunaqa hozircha. Aka, bular bo'g'ozmi? Qanchadan savdosi bo'lib turibdi? 10,5 qilyapti. Jupini 10,5 qilyapti. Jupini 10,5 qilyapti ekan, uzungina gavdali sovliqlar ekan. Bular nechi puldan? 5 million. 5 milliondan. Qancha savdo bo'ldi? Qaysi biriga? Hop. Har xil 4,5 atrofida qilinyapti. Nomer shart emas? Bu akalar savdosi qancha bo'lyapti ekan, shuni ko'raylikchi. Qancha? 61 6 million 100 ming. Bolasi qo'chqor ekanda unda. Bolasi qo'chqor 6 million 100 ming bo'lyapti. Zo'r narx bo'pti lekin, a? Zo'r narx bo'pti. Yaxshi narxga berilmay turibdi o'sha. Shuni ko'rsatib yuboraylikchi. Qancha savdosi bo'ldi aka, sir bo'lmasa? 17 million qilishyapti. Jupi. Jupini 17 million qilishyapti. Necha oylik bular? 2 oylik. 2 oylikdan bo'g'oz. Xudo xolasa chipcha vaqti bor. Lekin uzun gavdali qo'ylar. Nomer shart emasmi? Ayting, ayting. 90lik. 90lik. 260 260 50 60. 50 60. Manzil qayda? Namangan. Namangan shahar. Kimga mana shu sovliqlar yoqqan bo'lsa, mana shu akamizga aloqaga chiqaverasizlar. Nomerni aytdik, narxini ham chamalab ko'raverasizlar. Aka, sotildimi bu? Sotilibdi. Qanchaga sotildi? 5 so'm. Mana shunisi? 5 millionga sotilibdi. Bolasi qo'chqormi? Sovliqcha. Yaxshi. Barakasini bersin. Cheka-chekalarda zo'r-zo'rlari bo'ladi-da. Sovliqlar qanchadan ekan aka? 7,5 dan to'rovi bo'g'oz. To'rovi bo'g'oz 7,5 dan. Aka. Mana bu ena bola. Qani bolasi? Bolasini turishini. Buni savdosi qancha bo'ldi endi bolani? 7 millionga o'tib berdi. 7 millionga o'tib ber deyapti. Bolasi qo'chqorcha ekanda, sovliqchami? Bolasi sovliqcha, 7 millionga o'tib ber deyapti ekan, ammo qo'y kichkina emas. Bulari endi вообще katta. O'ta katta. Zo'r qo'ylar ekan. Qaysi birining savdosi bo'ldi bulardan hozir? Mana ikkovini 13 ga o'tib berdi. Buni 13 ga o'tib ber, buni 7 qildi. Nomer qoldiramizmi aka? Ayting. 99lik. 99lik. 639 639 98 85. 98 85. Manzil qayerda? Yangi bozor. Qo'qon. Qo'qon, Yangi bozor, Qumariq. Aka, bu bolasi ikkitami buni? Erkak. Bolasi ikkitami? Egizakmi? O, egizakchi so'raganlarga mana. Rosa yaxshi ko'raman-da egizak qo'ylarni boqishdi mana. Ko'ringlar. Bittasi qo'chqor, bittasi Qorasi qo'chqor. Qorasi qo'chqor, bunisi sovliq. Bu tishi qanaqa buni? Tishi zo'r mana. Oh, qilich. Tishi qilich. Qancha savdosi bo'ldi? 12,5 million qilyapti. 15 million baho aytyapti. 12,5 million qilyapti ekan, 15 million baho aytilib turibdi. Lekin qo'zilari kattagina bo'lib qolgan. Nomer 94lik. 94lik 551 551 82 84. 82 84. Manzilingiz qayerda aka? Xonoboddan, Pop Xonobod. Pop Xonobod. O'zimizni Pop tumanida Xonobod qishlog'idan ekan akamiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Chiroyli qilib berasiz narxini aka. Akalar, yana bolani narxi qancha bo'ldi ekan? Qaysi blogersiz? Ha, Chorva Plus. Chorva Plus qayerdansiz? Assalomu alaykum. Alaykum Yaxshimisizlar? assalom. Tuzukmisizlar? Charchamang, yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Popdan. Popdan gap yo'q aka. Mana ona bola sog'liq. Aha. 6,5 million qilsak 7 milliondan kami yo'q deyapti. 7 milliondan kami yo'q, ha? Ancha o'tib bermaysizmi? Buni 10 Xayriga. million savdo qilyapti, bermayapti. Bolalar qo'chqor Ya, sog'liq. egizakmikan? Egiz. Qaysi biri qo'chqor? Bunisi qo'chqor. Bunisi qo'chqor, bunisi sovliq. Mana shu bolam yaxshi yoritib qo'ying, xurum soladi eng oldi bolalar. Ha. Qani? Toza bolalar ekan lekin. O'ta toza. Mana shu ikki bolalar. Ha, mana o'zi ko'proq yem qo'ygan ekanda. Qizg'anchiqroq ekan. Qancha aytyapsiz buni? Siz necha pul narx so'rayapsiz? bunga? 11 deyapmiz, kam bor. Yaxshi aytyapsiz ekan 11 deb. 11 kami bor. Siz qancha nima 10 qilyapsiz? million savdo bo'ldi beraman. 10 million savdosi bo'lyapti ekan, berilmay turibdi ekan. Nomeringizni qoldiraverasizmi? Ayting. 91lik. 91lik 682 682 94 96. 94 96. Manzilingiz qayerda? Qo'qon. Qo'qon Uchko'prikdan ekan akamiz. Avazbek degan yigitni taniganlar bo'lsa, mana aloqaga chiqaverasizlar. Shuni bitta ko'rsataylik aka. Bolasi qo'chqor, sovliq, qo'chqor a? Ha. Qancha savdosi bo'ldi aka? 8,5. 8,5. Serobmi uyda yana? G'aram. G'aram. Nomerni ayting unda. Ozondamidi? 90lik. 90lik 059 059 43. 40 43. Manzil qayerda edi? Ko'prik. Uchko'prik, Qo'qon. Aloqaga chiqaverasizlar mana. Qo'yni sifatlisi mana shu akamiz ekan. Aka, sovliqlar narxini aytib yuboring endi. 6 milliondan. Qaysi birining savdosi bo'ldi? Hali savdo qilgan yo'q. Nomer qoldiraveramiz bunda? Shart emas. Bo'ldi. Bo'ldi, hop. Xo'p, yana bola Chorva Plus. Mana shu chiroyli qo'zichoqchani ko'rsataylikchi. Aka, hormang. Yaxshimisiz? Qancha savdosi bo'lyapti? Egasi hozir keladi. Kim? Egasi yo'qmi? Hozir qaysi birini savdosini qilyapti? Yonora bo'lyapti. Aka, qaysi birini savdosi bo'lyapti? Uchovini savdosi. Qanchadan bo'lyapti? 9 millionga berilmayapti. 19 millionga berilmay turibdi. 3 ta yana bola, ya? 3 ta yana bola. Ikkitaniki sovliq, bittaniki qo'chqor. Menimcha mana shu qo'chqor bo'lsa kerak. Ha, narigimi? 19 millionga. Telefon nomerini ayting bo'lmasa aka. Telefonda sotsangiz maza qilasizda. Ayting. Yozing 97lik 97lik 502 502 96 96 56. 56 502 96 56. Manzil Uchko'prik. Qo'qon Uchko'prik. Aloqaga chiqib gaplashaverasizlar. Kim qiziqqan bo'lsa mana chiroyli uzun sovliqlardan mana ko'rsatyapmiz. Bolalari ikkitasi sovliq, bittasi qo'chqor ekan. Akalar salomat bo'linglar. Rahmat.